Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida suhbatlashamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi 2022-yildagi birinchi o'rtoqlik o'yinini, birinchi bahsni kunchiqar yurtda Yaponiya terma jamoasiga qarshi o'tkazadi. Mana shu bahs 21 yanvar kuni Yaponiyada Saitama stadionida bo'lib o'tishi kerak. Srechko Katanes ushbu o'yin uchun O'zbekiston milliy terma jamoasiga chaqirilgan futbolchilar ro'yxatini e'lon qildi. Agar tarkibga e'tibor qaratsak, so'nggi vaqtlar birinchi marta Paxtakor jamoasi vakillari darvozabonlari demak o'rin olishmayapti. Yoki Sanjar Quvvatov yoki Eldor Suyunov muntazam so'nggi vaqtlar O'zbekiston milliy terma jamoasidan joy olib kelishayotgan edi, yig'inlarda ishtirok etishadi. Ma'lum vaqt yoki unisi yoki bunisi asosiy darvozabon bo'lishdi. Bu gal darvozabonlarga e'tibor qaratsak, Valijon Rahimov AGMK, O'tkirbek Yusupov O'zbekistonning ortda qolayotgan yildagi eng yaxshi darvozaboni, Navbahor Umidjon Ergashev Nasaf. Mana shu 3 posbon chaqirib olyapti, 3 posbonga orqa chiziqda imkoniyat beriladi. Bilmadim endi kim, balki Valijon Rahimov, balki O'tkirbek Yusupov yoki Umidjon Ergashev darvozani qo'riqlar. Himoya chizig'i Farruh Sayfiyev Paxtakor, Umar Eshmurodov Nasaf, Hoji Akbar Alijonov Paxtakor, Dilshod Saidov, Sherzod Nasrullayev Nasafning ikki qanot vakillari ham chaqirib olyapti. Islom Qobilov Lokomotiv, Abdulla Abdullayev Bunyodkor, Jaloliddin Jumaboyev Lokomotiv. Demak, Jumaboyev ham birinchi marta adashmasam milliy jamoadan chaqiruv oldi. Aynan orqa chiziqda Jumaboyev, yosta orqa chiziqda pas o'ynashgancha yaxshi moslashgan. Yarim himoyachilar Odiljon Hamrobekov Paxtakor, Akmal Mazgovoy Nasaf, Abubakir Rizo Turdaliyev ham bu gal asosiy jamoadan taklif olgan, Abror Ismoilov Paxtakor, Hoji Akbar Alijonov Paxtakor, Oybek Bozorov Nasaf, Dostonbek Hamdamov Paxtakor, Javohir Siddiqov Lokomotiv, Sardor Soburxo'jayev Paxtakor. Yarim himoyada katta bir yangiliklar yo'q. Odatda ular almashib, legionerlar yo'q paytda to'liq mana shu yigitlar milliy jamoada o'ynashgan. Katta bir yangilik ko'rmayapman. Men yangilikni aynan hujum chizig'ida ko'ryapman. 3 nafar hujumchini bo'lgan Srechko Katanes taklif etgan. Nomlarga e'tibor qarating. Menga o'zbek futbolining kelajagi sifatida ko'rilayotgan mana shu yigitlar Sherzod Temirov Paxtakor, Temirov bir derdi yo'q, keyin esa Matichning soyasida qolib, shunda ham chempionatimizda to'pronlardan biriga aylana olgan Sherzod Temirov haqli tarzda O'zbekiston milliy jamoasidan chaqiruv oldi. Husayn Norchayev sal qolsa yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lib ketishi ham mumkin edi, faqat nom jihatdan Eldor Shomurodov va Jaloliddin Masharipov Norchayevdan o'tib ketdi. 2021-yil yurtimizdagi eng yaxshi yosh futbolchi Husayn Norchayev va Azizbek Omonov. Omonov uchun ham 2021-yil anchagina ko'tarilish, o'sish yili bo'ldi. Omonovda elastiklik bor, ya'ni tezda himoyachidan oldinga o'tib ketish va raqib darvozasiga aniq zarba yo'llay olish mahorati bor va mana shu 3 hujumchi oldingi chiziqda harakat qiladi. Endi savol berishingiz mumkin, nima uchun legionerlarimiz yo'q? Bu rasman FIFA kunlari emas, shu sabab terma jamoalar bosh murabbiylari faqat mahalliy chempionatda o'ynayotgan yigitlarni chaqirishga majbur. 2012-yil esimga tushib ketdi, mana shu tarkibni ko'rib. Vadim Abramov o'rtacha tarkib bilan borib, Yaponiyani o'z maydonida kichik hisobda mag'lubiyatga uchratib qaytgan edi va o'shanda saralashda biz birinchi o'rinni olgandik. Srechko Katanes hozircha natijalarga e'tibor qarasak, mag'lubiyatlar, g'alabalar sonidan ko'proq, lekin oldinda mas'uliyatli 2022-yil turibdi. Katanesni qaysidir ma'noda faoliyatini belgilab beradigan yil o'ziga xos debyocha vakillarimiz uchun omadli bo'lsin. O'zbekiston terma jamoasining kelayotgan yildagi uchrashuvlarida katta-katta g'alabalar yo'l bo'lsin. Biz esa O'zbekistonni qo'llab-quvvatlaymiz. Olg'a O'zbekiston. Rahmat.